Bu geplerini normalde bunda kılmaymiz. Netçi vaktin biri köplüge adamlar bu sürgün hükümetinin işiga aralashqısı kemmidi, beshag'ridi, ho'p ketdi. O'zi bilgancha hammadan o'z bir ishlarni qilib ketyotidi. Mushunda mengayotgan bir mezgilda xalqni bu yerda nima ko'rdi, to'shqon ko'ramdi yo to'q ko'ramdi? Yoki bo'lmasa shu bir ko'z ko'rmagandan keyin mushta gaplarni qildigan gapmi, uni uqmadim. Lekin hozir men qilyotgani Sharq Turkiston sürgün hukumatining saylimini qilamiz deb evvel o'zini saylaydigan vakillarni o'zi tasdiqdan o'tkazib bir ularni milletvekili qilib, undan keyin ularga viza berib Amerikaga olib borib, meni saylanglar deb o sistemning ichiga kirib qo'ysa, qo'yning halab yeydigan bir nimasiga o'xshab qoladi-ku hukumat. Bunda bo'lmasligi kerak. Hech bo'lmasa, qurultay deb sizlar ko'z kelmagan qurultay qo'ygandak sandiqni qo'ya olsanglar bo'ladi ega. Məmtaxon, mən Səmtaxon, ishni mala qilmoqchi deb xalqning oldiga chiqsanglar bo'ladi. Vatanda o chiqanmadinglar bo'ldi, tugidi vatanning gapini qilmayli. Erkin turayotgan davlatda men ishni qilma deb jasorat qilib o'tirib chiqanmasanglar sizlar qanday hukumat bo'lasizlar? O Amerika saroyining oldiga berib sport, Amerika sizlarni sport qilmaydi. Amerika ishlatkisi kelgan odamlarni o'zi ishlatyotidi. Sizlar bizni ishlatinglar deb kunda namoyish qilinglar, o ishlatmayapti sizlarni. Agar ishlatgan bo'lsa, Amerikada, Kanadada turib, demokratiyani xalqqa shunda ta'tir tashviq qilib o'g'itadigan bo'lib qolsangiz, sizlar quradigan davlatga hech kimning ehtiyoji bo'lmaydi bu yerda. Ko'zimiz qapoq emas, qarg'a emas, ko'ryapmiz. Demokratik bir sistemni yo'l qo'yma desanglar, yo'lda mangmanglar. Evvel milletvekili bo'ldigan odamlarni xalq o'zi taylisin. Vakillar saylandi degandan keyin sizlarning qishonliq avatidu, undan keyin siz tasdiqlasangiz bo'ldi emasmi buni? O'zingni kelib, o'zingni saqini siltib, milletvekili qilib, biz hukumatda baldarchiq qilsangiz sizlar hukumat olmaysizlar. Qilgan gaplaring tuzni oshirib borsizlar. Gapni sal menda besivibroq qilinglar. Sizlar bilan raqobatlashib siyosat qilamiz degan odamlar dushman kategoriyasiga qo'ydinglar. G'ulom Osmon apandim, ishingiz cho'ng bo'lsin, yosh Abdullohning gapini anglab qo'ying. Siz bilan raqobat qilamiz degan odam dushman emas. O'zingizning qarindoshlari, o'zingizning Uyg'urlari. Faqat fikri o'xshamaydi. Shuning uchun raqobatlik siyosat gap bilan ishlatishingiz kerak. Dushman deb e'lon qildingiz. Bu sizning xatoligingiz. Bu düşmanlık bilen Uygur'unu qastabdek parçalaysiz, herkes birga kelinmeysiz. Bu bir. İkincisi, bu saylamını qilman degichilar Xitoy istixborotli aloqasi bor deb videoni chiqarib yuyvetdingiz. O tashviqotni hammadan ko'rib bo'ldi. Bu sizga yarashadigan ish emas. Har qanday bir hukumatning ishiga aralashma deydigan odam Xitoy istixborotli aloqasi bo'lsa, dushman bo'lib qolsa, voy go'ylab bu davlatni kim qurganda bo'lsa, anan quramni bu yerdan kelib. Kim qurdi bu davlatni? İspatingiz qo'ymamsa, ispatingiz chaqmamsa seyga qapirib, madem Xitoy ishlar ekan deb turmuq so'lta o'tmamsa odamlarni. Nima uchun bu siyosiy raqobatni qilolmay, birsini dushman, birsini Xitoy istixborotida ishlaydi desang, sen qanday siyosat qilasan? Sen siyosatchimi, qassobmi, go'sht parchalaydigan? Millatni parchalab bunda nechipichik arvatdan, bunda qilg'aning siyosat emas. Sening qildigan bu saylamlaring saylam bo'lmaydi ato'gan, hech kim e'tirof qilmaydi uni. Faqat YouTube chiqiblar, men hukumat deb turishingni qoladi. Hiçbir devlet bilen diplomatik münasebet ötküzenmeyse bunda kılsan. Hem adamın közü var. Sen saylavatkan, sen kılıvatkan bu saylam demokratik bir saylam emez. Dünyada bunda bir saylam yok. Bunda bir hükümet sistemi yok.